Chikagodan Kaxa Kallazi sizlar bilan. Demak, eshitamiz, Qibray tumanimizda Botanika sanatoriyani oldida 10 sotixli to'rtburchak tekis угловой нежилой помещения miz sotilyapti. Ichkarilari идеально, bu yerdan tayyor tekstil ochib olsanglar ham bo'ladi, klinika ochib olsanglar ham bo'ladi. Joy вообще dinamit, bomba, choyxona ochib olsanglar ham bo'ladi. Qo'shimcha katta yerlari ham bor. Ichkarilarni обзор bilan tanishtiraman. Narxi juda ham chiroyli. Narxini oxirida aytib ketaman, ketdi, yuringlar. Ichkarilarni обзор i bilan tanishdinglar. Joyimiz, lokatsiya вообще dinamit, bomba. Kelajakda bu yerdan qaranglar, mana shu hovlisi ham bor. Bu yerda 10 sotix, 17 ga 60 necha metr uzunligiga здание, uchta здание bor. Любой narsa qilsanglar, tekstil qilsanglar ham bo'ladi, ishlab chiqarish qilsanglar ham bo'ladi, klinika qilsanglar ham bo'ladi. Lokatsiya вообще dinamit, bomba joyda joylashgan нежилой joyimiz. Demak, narxini aytadigan bo'lsam, narxi 110 ming. Sunnatiga o'tib beradilar. Egasini nomerini, telefon nomerlarini pastga qo'yib ketamiz. Bizga layk, подписка qilish esdan chiqmasin.